Assalomu alaykum, oshxonaria kanaliga xush kelibsizlar. Bugun biz sizlar bilan chechevitsidan mazali va foydali sup-pyure tayyorlaymiz. Kerakli mahsulotlarni ekranda ko'rishingiz mumkin. Tayyorlashdan oldin eslatib o'tmoqchiman, biz oshxonaria kanalimizda konkurs o'tkazamiz. Konkursga yutuq sifatida pul mukofotlari qo'yilgan. Konkurs shartlarini mana shu videoni izohida topishingiz mumkin. Birinchi bo'lib, hamma sabzavotlarimizni mayda to'rtburchak shaklida videoda ko'rsatilgandek to'g'rab olamiz. Qizib turgan qozonga ozgina o'simlik yog'i va yana ham mazali chiqish uchun ozgina sariyog' sovuramiz. Hamma sabzavotlarimizni ketma-ketlikda 2-3 daqiqadan qovurib olamiz. Endi tabga ko'ra tuz, murch va tomatli pasta solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Keyin yuvilgan va tozalangan chechevitsini solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Endi 1 litrcha qaynagan suv solib, o'rtacha olovda 25-30 daqiqa qaynatib olamiz. Ovqatimiz qaynaguncha suxariklar tayyorlab olamiz. Nonlarimizni to'rtburchak shaklda kesib, qizib turgan duxovkada 150 gradusda 25-30 daqiqa qizarguncha pishirib olamiz. Mana ovqatimiz ham qaynab chiqdi. Endi blender yordamida pyure holiga keltirib olamiz. Mana foydali va mazali ovqatimiz ham tayyor bo'ldi. Endi dasturxonga tortsak ham bo'ladi. Agar videomiz yoqqan bo'lsa, like bosishni, kanalimizga obuna bo'lishni va do'stlaringiz bilan bo'lishni unutmang. Yoqimli ishtaha!